O'tgan yili davlatimiz rahbarining tadbirkorlar bilan bo'lgan ochiq muloqotida biznes vakillarini qiynab kelayotgan ko'plab tizimli muammolar hal etib berilgan edi. Shuning natijasida Qashqadaryo viloyatida ham qator tadbirkorlik subyektlari tashkil etilib, faoliyat boshladi. Yangi ish o'rinlari yaratildi. Yalpi hududiy mahsulotda kichik biznesning ulushi 65.5% ni tashkil etdi. Sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish 105.4%, qurilish ishlari 107.8%, chakana savdo 112.6%, bozor xizmatlari 113.2%ga o'sishiga erishildi. Birgina to'qimachilik sanoatini oladigan bo'lsak, ayni paytda viloyatda 50 ga yaqin yirik to'qimachilik hamda tikuv trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi korxonalar faoliyat yuritib, yetishtirilgan paxta tolasining 100% qayta ishlanyapti. Ipkaravaning 35%dan ortig'i chuqur qayta ishlanib, sifatli tayyor mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Yil oxirigacha yana 20 ta to'qimachilik korxonalari ishga tushadi. 3,5 mingdan oshiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Davlatimiz rahbarining bu galgi tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti ham biznes vakillari uchun yanada keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Hurmatli prezidentimizning tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlari bu yangicha format. Bu tadbirkorlar bilan yanada yaqinlashish imkoniyatini barcha tadbirkorlarga beradi. O'tgan yili avgust oyida hurmatli prezidentimiz tadbirkorlar bilan uchrashganlarida 7 ta yo'nalishni tadbirkorlarni eng qiynab turgan yo'nalishlarni hammasini qamrab o'tgandilar. Bu 7 ta yo'nalish bizga bank, soliq, bojxona tizimlarini bizga ancha yengilliklar berilgandi. Shu yengilliklarni tadbirkorlik sohamizda yil davomida biz qo'llab keldik va bu imtiyozlardan haligacha foydalanib kelib turibmiz. Bu imtiyozlar shunchalik ko'p ediki, biz bu yilgi tadbirkorlik ochiq muloqot yig'ilishida yana bizning sohamizda qanday o'zgarishlar bo'lishini hayrat bilan, hayajon bilan kutdik. Bu yil ham ochiq muloqotda 5 ta yo'nalish o'zida 30 dan oshiq masalalarni qamrab oldi. Koson tumanida joylashgan Bunyodkor klaster korxonasi tomonidan umumiy qiymati 41.7 million AQSh dollari bo'lgan 2 bosqichli loyiha amalga oshirilib, 1,5 mingdan ortiq fuqaroning bandligi ta'minlandi. Hududda foydalanilmay turgan eski fabrika binosi o'rnida tashkil etilgan korxonaning ipigiru fabrikasi yiliga 2500 tonna paxta tolasini qayta ishlash quvvatiga ega. Qiymati 3.700 million dollar bo'lgan loyihaning 2.200 million dollari bank krediti, qolgan 1.5 million dollari tadbirkorning o'z mablag'i hisobidan amalga oshirildi. Korxonaga ishlab chiqarish jarayonlari uchun Germaniya va Turkiya davlatlaridan eng zamonaviy ipigru dastgohlari olib kelib o'rnatildi. Ayni vaqtda bu yerda bir kecha kunduzda 7 tonna paxta xomashyosi qayta ishlanib, 6 tonna ipkalava ishlab chiqarilmoqda. Korxona ishga tushishi munosabati bilan 170 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Yillik eksport ko'rsatkichi joriy yilda 6.5 million dollarni tashkil etadi. Mening soham paxta to'qimachilik klaster sohasi bizda doimiy xorijiy hamkorlar bilan ishlash doimiy olib boriladi. Biz bojxona tizimida doimiy texnologiyalarni importi bilan shug'ullanishimiz kerak bo'ladi. Bu yo'nalishlarda ham bizga juda ham katta imtiyozlarni berdilar. Kelgusi yana bu 5 ta yo'nalishlardan eng bizga juda ham yordam bergani, juda ham kerakli masalalardan biri shunday bo'ldiki, har bir tuman, har bir respublikadagi viloyatdan kelib chiqish joyidan kelib alohida imtiyozlarni yo'lga qo'yishni o'kishib ta'kidladilar. Bu bizning korxonaga juda ham muhim, sababiki Qashqadaryo viloyatimizda Koson tumanida korxonamiz joylashgan bo'lsa, bu yerda tekstil sohasi oldingi davrlarda rivojlanmagandi. Bu sohani bu yerda rivojlantirishimiz uchun bizga bu imtiyozlar kelgusida juda ham yordam beradi va biz yo'qotgan 10-15 yillik muddatlarimizni tiklab olishiga va shu rivojlanishga yetib olishimizga bizga imkoniyat yaratadi. Bundan tashqari, bizning korxonamiz doimiy rivojlanishi talab etilishi bizni kelgusida yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ochishimizda moliyaviy qiyinchiliklarga olib kelardi. Bugungi yig'ilishda shu masalalar ham to'liq o'zining yechimini topdi. Ya'ni biznes rivojlanishiga yangi moliyaviy resurslarni banklarga ajratilganligi bizga kelgusida biznesimizni rivojlantirib, yanada yangi texnologiyalar olib kelib, ish o'rinlarini yaratishimizda katta imkoniyat bo'ladi. Ayni paytda loyihaning ikkinchi bosqichi amalga oshirilyapti.
Umumiy qiymati 38 million dollar bo'lgan ushbu yirik ishlab chiqarish subyekti uchun 17.9 million dollar bank kreditidan foydalanildi. Bugungi kunda 6 million dona tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona ishga tushirilib, 350 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bundan tashqari 3900 tonna mato ishlab chiqarish korxonasi ham faoliyat boshladi. Shuningdek 4200 tonna kalava ip ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan yana bir yangi korxona qurilib bitkazildi. Yaqin kunlarda texnik chigitni qayta ishlab zavodi ishga tushadi. Natijada jami bo'lib 1300 nafar fuqaroning bandligi ta'minlanadi. Joriy yilning oxirigacha 18 million dollar mahsulot chetga eksport qilinadi. Bularning hammasi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularga imtiyoz va yengilliklarning yaratib berilayotgani natijasidir. O'tgan yilgi imtiyozlardan foydalanib, korxonamiz tomonidan 5 ta ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Bular ip kalava, mato, tikuvchilik va shunga o'xshash tekstilga oid ishlab chiqarishlar bo'lgan bo'lsa, bu yilgi bu imtiyozlardan foydalanib, biz yanada ishlab chiqarishimizni, chuqur qayta ishlashimizni yo'lga qo'yib, bo'yoqxona, pardozlash, gul bosish loyihalarini ham amalga oshirishimizga to'liq imkoniyat bo'ldi. Bizni shu kungacha amalga oshirilgan loyihalarimiz doirasida biz Yevropaning turli davlatlaridan zamonaviy asbob-uskunalar olib keldik. Bu asbob-uskunalar yordamida biz Yevropa, Amerika bozorlariga to'g'ri keladigan, sifat nuqtai nazaridan to'g'ri keladigan mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyatini beradi. Shu o'rinda biz korxonamizda bugungi kunda 1,5 mingdan ortiq doimiy fuqarolarimizni ish bilan ta'minlaganmiz. Bu korxonamizni to'liq ishga tushib, yillik 12 milliondan 15 million dollargacha eksport salohiyatini tumanimizga yana yaratdi. Va bu ishlarimizni to'xtab qolmasligini biz o'zimizga bugungi uchrashuvdan biz reja qildik. Va bu ishlab chiqarish quvvatlarimizni yana kengaytirib, qayta ishlashimizni yanada chuqurroq qilib va Amerika, Yevropa bozorlariga biz endi o'zbek sifatini, o'zbek tolasidan chiqqan sifatli mahsulotlarni olib chiqish reja qo'yamiz. Buning uchun bizga barcha shart-sharoitlar yaratildi. Davlatimiz rahbari tadbirkorlar bilan ochiq muloqotida 5 ta yo'nalishni belgilab, biznes vakillariga qator qulayliklar yaratib berdi. Jumladan korxonalarni toifalarga ajratib, ularni qo'llab-quvvatlash 2023 yil 1 yanvardan boshlab mikrobiznes uchun aylanmadan olinadigan soliqning amaldagi 4% dan 25% gacha bo'lgan stavkalari o'rniga yagona 4% la soliq stavkasi joriy etilishi. Aylanmasi 10 milliard so'mgacha bo'lgan tadbirkorlarga soliq to'lovlarini 6 oygacha foizsiz bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati berilishi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i stavkasini 12% ga tushirish, joriy yil 1 oktyabrdan boshlab qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha hisob-kitob to'liq yo'lga qo'yilgan korxonalarga mablag'larni 7 kun ichida qaytarish tizimi tadbirkorlarni yanada ruhlantirib yubordi. Men doim ta'kidlab boraman, oxirgi 5 yil ichida tadbirkorlik sohasi eng katta davlat tomonidan qo'llab-quvvatlangan soha deb bilaman. Va bugungi ochiq muloqotimizda ham shu yo'nalishda ham hurmatli prezidentimizni yana bir katta fikrini oldi surdilar. Ya'ni endilikda tadbirkorlarni ham unvon bilan taqdirlash, ya'ni ularni ham mehnatlarini, ularni ham sohalarini yurtimizda aholi o'rtasida, umuman respublikamizda havas qilinadigan kasblarga aylantirish yo'lida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan tadbirkor unvoni ta'sis etilishi bizga yanada kuch, g'ayrat beradi. Bundan tashqari, tadbirkorlarni yanada ilhomlantirish uchun tadbirkorlar ishlaridan bo'sh vaqtlarida maroqli o'tkazishlari uchun shu bilan birgalikda o'zlarini hamkasblari bilan yanada ko'proq fikrlar almashuv uchun tadbirkorlar xiyoboni hamma tuman markazlarida tashkil etilishi ham bu bizning sohamizni hurmatli prezidentimizdan e'tiborlari namoyon deb bilaman. Biznes vakillarining faoliyatini kengaytirish, yangi loyihalarni amalga oshirish uchun qulay moliyalashtirish tizimini yaratish, tuman va shaharlarning sharoitidan kelib chiqib, biznes uchun alohida yondashuvlarning joriy etilishi, shuningdek tadbirkorlarning mulk huquqini himoya qilish singari qulayliklar, ishbilarmonlarning faoliyatlarini yanada rivojlantirishlari, yangi ish o'rinlari yaratishlari uchun katta imkoniyat bo'ldi.